Assalamu alaykum. Dünyanın her qaysı joylarida yaşayotgan aziz vatandaşlar. Uyghur Hareketi Teşkilatı'nın Bilim Kuch Qararlik To'r suhbatining 12-chi qatimli suhbatiga xush keldinglar. Men Mukarram Qurban, avval hammanglarga chin yurakdan salom yollayman. Bugungi suhbatimizda Germaniyaning Berlin shahrida yaşayotgan G'ayur Qurban biz bilan birga. Hurmatli G'ayur Qurban efendim, bugungi programmamizga xush keldingiz. Assalomu alaykum Mukarram aka, ko'pdan ko'p rahmat, to'liq xursand bo'ldim. Salom. Avval o'zingizni bir shu ko'rarmanlarimizga qisqacha tanishtirgan bo'lsangiz. Sizdan mush ekranınız orqali vatanim dunyoning har qaysi joylaridagi vatansevar, vataniga, millatiga va davosining kelgusiga ko'ngil bo'ladigan qarindoshlarimiz bilan uchrashganligim uchun ko'pdan ko'p rahmat. Mening ismim G'ayur Qurban. 80-yillarninki boshlarida Sharq Turkistonninki Yakan noyasida dunyoga kelgan. Yakan qadimiy yurt. Bu yurtda nüfusninki 97%'dan ortiqroqi Uyg'ur xalqidan tashkil topadi. Allohga shukr, men kichikimdan boshlab xalqimizning orasida Uyg'ur madaniyati bilan jug'urlib shu yerdagi Uyg'ur madaniyatining orasida yashagan. Lekin shundoq bo'lg'ini qaramay, u taraflarda Xitoylarninki nüfusninki az bo'lg'ini qaramay, shu kichikimizdan boshlab Xitoylarninki her xil zo'rliq zo'mbuliqlarini bo'lib shu Xitoyninki hukumat, soqchi va askarlarininki shu keng ko'lamda tutqun qiladigan, aniken odamlarni tutib bo'lgandan keyin shu nima askarlarninki mashinasi qisilib, shu shahar ko'chalarini mushta aylantirib, yurtimizga zarba beradigan, yurtimizni mujidigan shunday qilmishlarni ko'rib cho'ng'agan endi kichik vaqtlarimizdan boshlab. Lekin o vaqtda biz kichik bo'lgandan keyin bek niqib olamabdı ekanmizdik, bek taqid olamabdı ekanmizdik sebebini. Elbette bizga cho'nglarimiz o to'g'riliqcha gap qilmadi. Yoki muallimimiz so'rsak, mushtaq bosqinchi ekan, yoki bo'lmasa o'g'ir ekan, bulanch ekan deb shu vaqtlarda ham bizningki Uyg'ur an'anaviy madaniyatimizda nihoyatda ig'ir ko'radigan jinoyatlar bo'lgandan keyin bizningki shu vaqtlarda o'zininki vatani, xalqi, millat uchun kurashgan shu odamlarimiz ekandik shu vaqtlar. Keyin uni cho'ng'olgan deb bildik. Lekin u vaqtlarimizda biz aşağı deb qilatdi. Shu vaqtimizdan boshlab Xitoyninki zulmini bir xato ko'rib, garchi bek ma'nosini tushunib ketmasakmi, ajab bir hukumatning o'rinlarida hamma Uyg'ur tuzaq Xitoylar bo'ldi ekan, ajab mushaqni gapni anlatganmiz deb, boshqaruqni tushundik ekanmiz deb, bundaq kallamiz savol tug'ilib qolgan, lekin bek bir javob topolmagan bir avvallar bo'lgan. O vaqtda hamda Xitoylar bek bo'lmagan ekan atrofimizda. O masalalarni bek o'zimizning turmush hayotiga bek jiddiy to'qilmag'achqa bilinmabdi ekan. To'liqsizlarga chiqqan, to'liqsizning oxirgi vaqtlarida yosh vaqtlarimiz to'lima hayajon, to'lima kurashchan ashta vaqtlarimiz shu vaqtdan boshlab men esimda qilishi shu 15-16 yoshimizdan boshlab shu nimaga tashkilotchilik hayotida qadam qo'yapti ekanmiz. Sharq Turkiston yoshlar partiyasi degandek tashkilotlarni shu vaqtlarda aşağıdaki qarindoshlarimiz, yaqin qarindoshlarimiz qurgan. 2000-yilda men nimaga oliy maktabga o'tib Sharq Turkistondagi Urumchi shahridagi Moliya iqtisod institutiga qabul qilindim. Pul muomala boshqarish kasbiga. O'qishimni a'lo natija bitirib xizmatga kirdim. Xizmatga kirib, buxgalter bo'lib kirdim. Tunjiqdan bo'lgan kasbim shu bo'ldi. Ondan keyin shu qisqagina bir xizmat ishlash jarayonida bu yilqi nima deymiz, u yerdagi ish o'rinlaridagi kamsitilishlarga uchrab, aning keynidan shu o'zimizni bor qobiliyatni texmi joriy qildirib, bo'lsa shu pul muomala sohasida bir egilik yaratib, aning keynidan xalqimizga o'zimizga bir pul topqach, qarindoshlarımızga ish o'rin topqach va jumladan xalqimizga bir foydasi bo'lgan bir ishni qilaman degan bir niyati bilan chet elga chiqishga iroda bog'lab, oqibatda Germaniyaga qoldim. Germaniyaga kelib qisqagina bir mezgil o'tgandan keyin bu yerda shu chet eldagi erkin uchurlarniki bilan uchrashga da'voga qatildim 2007-yildan boshlab.
2007 yıldan ta bugünkü kelguncha shu har xil Sharq Turkiston tashkilotlarida jumladan Yevropa Sharq Turkiston birligi, Dünya Uyghur Qurultiyi qatorliq tashkilotlarda har xil vazifalarda bugungacha o'zimizning qo'ldan kelgan tirishchiliklarni ko'rsatib kelyapman. Rahmat. Siz şu vatandan ayrılıp muhaciratlik hayatını başlagandan keyin qilgan barliq shu Germaniyadagi jamoat bilan birlashib qilganlar, da'vo yurtdoshlaringizni bizga azroq o'zingizni tanishtirgan bo'lsangiz, kiliblar vatanda ko'rgan shu haqsizliklarni ko'rgandan keyin kiliblar da'vochi kirdingizmi yoki avval bir turmush alakchilik yurdingizmi? Bu to'g'ri bir tushuncha bergan bo'lsangiz. O'zingizga. Rahmat. Albatta, vatandan chiqqan har qanday odamda qalbida hamda ota-onamizniki nurg'un jiklashtirib bor, siyosatga aralashma, ani qilma, mani qilma deb hammamizni ashta yo'lga soladi hamda. O bir yangilik emas. Undan boshqa o vatanning sirtida qolqolaman degan bir tuyg'u bo'lmagan ekan vaqtlarda. Vaqt qolqolaman degan tuyg'u bo'lmagan ekan. O vaqtlarda balkim xabaringiz bor, vatan bilan vatanning sirtida o'tirisidagi aloqalar xili zich, odamlar xili jiq berib, xili jiq kelayotgan hamda siyosatga bak aralashmasa Xitoyning bak bir qarab ketmagidek bir vaziyat shakllangan bir zamonlar edi. Men zaten vatandan sirtib vatandan chiqqan vaqtida abay degandekidek vatanda o'sha pul muomalasida bir yaxshiroq bugunib bo'lib Germaniyadek Xitoyda yomon bak cho'ng biladigan bir davlatniki diplomini ilib vatanga qaytib pul muomalasida bir yangilik yaratib ish o'rni yaratib biroz pul tepib xalqim xizmat qilmaydigan bunday ideya bo'lgandan keyin men ozgina kam 20 yildan ortiqroq bir vaqtning ichida hech qanday da'vo ishlariga da'vo emas hech nimaga yo'liqmadik desak bo'ldi endi. Hech yo'liqmadik. Albatta o Myunxenda biz o chiqishdan burun o'zingiz bilasiz vatandagi Xitoyniki uchur to'sqinlik tufaylidan o Myunxenda da'voninki muhim bir o'rin olib qolganligini o taraflarda dağınlıq siyasetçilerninki, G'arb dunyosidagi da'voninki muhim bir turkuga o avvalan bilmettik hem de. Bilmettik. Bu yerga chiqqandan keyin shu tech o'qishimizni o'qib, avval til o'rgandim chiqqandan keyin 8 oyning ichida germanchani shu oliy maktab seviyasiga yetgidek darajada o'rganib, aning keyinidan shu kasblarning ichida kasb tanlab men o'qiyman degan kasb hamda vaqtni ketkizib qo'yganligim uchun bilmay vaqtlarda avvallarni biroz saqlash to'g'ri keldi ekan. Bu saqlash to'g'ri kelgan vaqtda biroz ishlab shu degandek turmush alakchilik hamda. Hammamizda bo'ladi. Oilamiz bu qadarmi bak boy bo'lmagandan keyin yani o'zimizniki hayotni o'zimiz tirikchilik qilib topadigan gap. Shuning bilan bir tarafdan ishlab, yana bir tarafdan shu qo'shtirnoq ichida bekorchilik deymizmi? Bekorchilikda chunki maktabning vaqtini chunki maktabga 2017 kirdigan bo'lgandan keyin men shu vaqtning o'zida bir tarafdan kichkinam ishlab o'zimning hayotini qamdig'ach, yana bir tarafdan mushtaq xabarlarga, matbuotlarga biroz jur'at qilib qaraydigan bo'ldik. Ana keyin vatandimi hamda nimani radiosini biroz anlattık hamda biraz anlattık belki guval olsun. Lekin men chiqqandan keyin men tunji qitim shu 2017 yillar atrofida o'sgan tunji qitim radio Uyg'ur nima Erkin Osiyo radiosining Uyg'urcha programmasini bir dodillik bilan anlagan vaqtim bo'ldi ekan u. Shuningdan keyin da'vatga yangiliklar chunki qanday bo'lgandan keyin kichkimizdan boshlab shu yetilgandan boshlab narsa bo'lgandan keyin bir yerda bir tutish bo'ldi bu yerda. Qayran toshqinlik bo'ldi lekin yana o'zimiz misol chunki nim qildigan ketadigan o'y bo'lgandan keyin o ishlardan jiroq turdik. Lekin shunda o'smi yaqindan kuzatib kelishga muvaffaq bo'ldik. Bu yerga ishlarni ham yaxshi tushundiganga degandek. Ham 2017 yilningki bir shu do'qinkamlar shu vaqtdagi da'vo cho'nglari bilan bir uchrashib qilish, bir jumaga bir jarayonda uchrashib qoldik. Şundan keyin ularniki rag'batlantirishi, ilhomlantirishi, o'zining sepiga ilishi natijasida men da'vosiga asta chunki asta men vaqtida ham yanlam vatan qaytadigan idea bo'lgandan keyin men tamam uşaq ishlarga tarjima qilib beradigan, ancha-muncha uchib tep beradigan degandek ishlarga u deyishib bakjiq ishlarga aralashmadik. Aning keyindan men shu jarayon o'qishimni davomlashtirishda bo'layotgan ishlar albatta. Aning keyinidan 2008 yilga kelgan vaqtida aning endi qalbdagi qo'rqinchlar chunki vatanda yangi chiqqandan keyin endi shunday bir cho'ng qo'rqinch bo'ldigan
aylarımız, atalarımız, özümüz degende Xitaydan qo'qidigan. O narsa bir-birlab yo'qolishga boshladi, Allohga shukr. 2008-yili men da'voga daşib qoldi. Butunlay degidek kirdim desam bo'lish vaqtdan boshlab. Albatta bir tarafdan o'qib, mush ta'til vaqtlarimda bo'libmi. Shu mening qilgan xizmatlarimning ko'pinchasigidek shu yerlikda degandek yerlikda bo'ladigan ish kuchlar, masalan, namoyishlarga tashkillash deysiz, yiziqchilik deysiz. Onun keyninden u yerda biz hamda Myunxenda xili cho'ng Uyg'ur jamiyati bor. Uyg'ur jamiyatida hamda o qarindoshlarimizni ko'pinchasi xili yosh cho'nglab chiqqan yoki bo'lmasimi u yerga chiqqandan keyin damonliq bir o'qish, tarbiyalash fursatiga damonliq erishib bo'lolmay, turmush halakchiligida tillarni yaxshi o'rganib bo'lolmagan avvallar bo'lgan. Unda bo'lgandan keyin men shu o'zimniki til jihatdagi ortiqchiligimdan foydalanib qarindoshlarniki ijtimoiy ishlarga hükümetler bilan bo'lgan aloqasi deysiz degandek shu ishlarni orqali men da'vo xizmat qilib keldim. 2008-yili men Dunyo qurultayiniki nima moddiy jihatdan qo'llashi bilan Gollandiyaniki Den Haag shahriga borib, Den Haag shahrida men ta'til vaqtimda bir 2,5 ay 3 oyga yaqin Den Haag shahrida shu Vakolatsiz Millatlar Tashkilotininki bosh markazi o vaqtida Den Haag shahrida edi. Vakolatsiz Millatlar Tashkilotininki bosh markazida 2,5 ay 3 oyga yaqin tadqiqot yordamchisi sifatida ishlash fursatiga ega bo'ldim. Mushu jarayonda men mushu xalqaro sistema, aning keyindan xalqaro inson haqlari mexanizmi, uningdan boshqa mushu yangi g'arbdagi, ya'ni g'arbning uslubida, g'arbningki tariqasida da'vo etirish degandek nurg'un yangi narsalar uchrashdim. Uchrashgandan keyin men bu yangi ideyalarni, yangi ko'z qarashlarni, yangi usullarni tashkilotga olib keldim. Olib kelgandan keyin u yerdagi da'vo cho'nglarimiz hammasi nihoyatda qo'llab-quvvatladi. Shundan biz naq hamda shu 2008-2006-yili shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki inson haqlari mexanizmi qaytadan yangilanib, uningda bizga o'xshash o'zininki ovozini chiqarolmagan yerlik xalqlarga inson haqlari masalasida so'z beradigan shunday yangi mexanizmlarni, yangi imkoniyatlarni yaratgan vaqt ekan 2006. 2009-yili Xitoyninki inson haqlari masalasi qarorlik umumyüzlük tekshiradigan bir vaqti bo'ldi ekan. Men shu 2008-yil shu vaqtga ulgurib birib qolibdi ekan men tashkilot. Buni o'rgangandan keyin bu yangi ma'lumotlarni, yangi tajribalarni tashkilotimizga taqdim qildik. Tashkilot taqdim qilgandan keyin ular uni kuchli qo'llab biz 2009-yilninki 5-idilam tunji qitim masalan men tunji qitim Berlinga kelgan vaqtim shu ekan. Berlinga kelib, Berlindagi elchixonalar bilan ko'rishib, Uyg'ur masalasiningki o'sha 2009-yili 3-oyda bo'ladigan inson haqlari, Xitoyningki inson haqlarini umumyuzlik baholash yig'inida Uyg'ur masalasini o'tirib qo'yish talabini sungan bo'ldik. Bu yerda bir shu vaqt esimda bor. Biz bir 40-50 dek elchixonalar xat yozgan vaqtlarda Uyg'ur masalasi bek taraqqi ketmagan. Aynı zamanda bizni tashkilot sifatida bek bir cho'ng bo'lib ketmaydigan vaqtlarda shu vaqtlarda 2009. Nihoyat az ham kichik davlatlar bizni qabul qilgan bo'ldi. O'zimizningki gaplarni degan bo'ldik. Aning keyindan Jenevaga borib, Jenevada Xitoyninki shu nimaga qiyin qistoqqa qarshi turish qiyin qistoqqa qarshi turish kelishimnomasidagi ijroatlarni tekshiradigan yig'in qatnashdik va hozirgacha esimda bor tunji qitim shu Xitoyninki inson haqlari vaziyatini umumyuzlik ko'rib chiqish yig'inida 180 dan ortiq davlatninki vakillari qatnashgan Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki shu inson haqlari umumiy yig'inida tunji qitim Uyg'urlarga vakolatan 3 minutlik söz qilish fursatiga ega bo'ldim. Men qilgan eng cho'ng ishlarningki birisi shu bo'ldi. Ya'ni Uyg'ur da'vosiningki Birlashgan Davlatlar Tashkilotidan iborat bir muhim bir siyosiy sahnaga chiqishiga muvaffaq bo'lgan bir natijani yaratgan bo'ldim. Albatta bu men o'zim yolg'iz qilgan ish emas.
təşkilatlarımızdakı barlıq qərindaşlar, rəhbərlər və cümlədən Uyğur məsələsini yaxından qollab-atqan xalqaralıq təşkilatlarınki yardımı, maslaş arqılıq şunda bir çoğ bir nəticəni o'tirg'a chiqqan bo'ldik. O vaqtdagi hayajonlarni tasvirlab berg'ili bo'lmaydi albatta. Chunki o vaqtida biz Xitoy bilan ro'baro o'tirib degidek, 100 degan davlatlarning qatorida Uyg'ur masalasi to'g'riliq gaqqan bo'ldik. Bizningki shu vaqtdagi lobbichilik faoliyatimizning natijasi sifatida Tibet meselesini 13 devlet ta'kidlagan bo'ldi. Sharq Turkistondagi inson huquqlari vaziyatini bo'lsa 8 devlet ta'kidlagan bo'ldi. Bu biz uchun shu vaqtlardagi olamshumul cho'ng bir natija edi. Endi shundan keyin men cheksiz xushal bo'ldim ve aynı zamanda bu xizmatningki nihoyatda ig'irligini ve uning yukini his qilgan bo'ldi. Texim cho'nqurlab his qilgan bo'ldi. Burungi vaqtlar endi bo'libmi 2009 yılı Ürümçi vakası yüz bergenden keyin Ürümçi vakası yüz bergenden keyin vatanimizdeki insan hakları vaziyetindeki texim ilgiligar alda nait bek yamanlışı ve aynı zamanda Xitay hükümetindeki Dünya Uyghur Kurultayı'nı şu Xitay'daki insan hakları depsendiciliklerine özü iyi olmayı Dünya Uyghur Kurultayı'nın Ürümçi vakasıga çetip bizni bir yerde teximo düşman gösterip kılıçları ve elbette bizning xalqarada uzun yıllardan buyon qilayotgan davoimizning ta'siri natijasida davoninki Dünya Uyghur Kurultayı'ningki o'rni tez suratda yuksalishga boshladi. Bu jarayonda xalqaroninki Uyg'ur masalasiga bo'lgan diqqatimi jiddiy suratda ishga boshladi. Bu nimadan derak bo'ldi degan vaqtida bu yerda bizningki qilayotgan da'vo xizmatlarimizningki amatör, ya'ni ishdan sirtqi, nakasbiy mundaq qilayotgan işlerimizdeki texmo bir kasbiylashishini, texmo bir mükemmellashishini, texmo yuksalishga bo'lgan ehtiyojdan shiddatlan oshirgan bo'ldi. O vaqtlarda bizningki iqtisodiy jihatdagi ahvollarimiz bek yaxshi emasdi. O vaqtlarda biz kasbiy xodimlarni işletimiz degan umidimiz bo'lsa-mu, lekin ishletish imkoniyatimiz oz edi. Lekin men shu vaqtlarda bu ehtiyojni texmo to'liq to'nib yetib, shu davoni kasbiy xodimlarningki mushni o'qigan, ishni kasbiy jihatdan biladigan, yaxshi ish qiladigan inson qarindoshlarimizdagi musobaqa davomli kirishi zarurligini bayqab, men qadam-qadam bu yerdagi shu keyingi vaqtlarda maaşlıq qilayotgan xizmatlarimdan qadam-qadam chekinib chiqib, men uni shu ishlarni voyaga yetkazib qilayotgan qarindoshlarimizga topshirdik ve undan keyin men shu pidai şekilde davaga xizmat qilishni davomlashtirdim. Bu ta ki şu 2020 yılının 5-gacha davom qilibdi. Yani davaga pidai jihatdan qanday yerda ehtiyoj bo'lib qolsa, shu yoqda o'zimizningki xizmatni taqdim qilib keldik. Undan boshqa yana bir tilga o'tib qo'ygan nuqtaning birisi şu 2009 yılda Ürümçi qirg'inchiligi yuz bergandan keyin nurg'unlagan yoshlarimiz chet ellarga hijrat chiqish to'lqini ko'tarildi, xabarimiz bor endi. Shu jarayonda shu Yevropag'imi ko'p sonda qarindoshlarimiz kelishga muvaffaq bo'ldi. Biz bu qarindoshlarimizninki kelganligini bilgandan keyin çok cheksiz xush bo'ldik, chunki da'vo odam bilan bo'lgan gap, o'zimizning millat bilan bo'lgan gap. O vaqtlarda sonimiz bek az edi, keyin sonimiz o'shib boshladi ve aynı zamanda yangi raqobatlarni o'tirg'a chiqardi. Chunki siz degandek bizim o'tandan chiqqan vaqtda chiqiblam inqilobchi bo'lgan bir odam bo'lmagan. O bir mezgillik his qilishdan, yetaklashdan bo'ldigan xizmat bo'lganligi uchun men bu yerda yoshlar xizmatining muhimligini albatta bayqadik. Shuning bilan teşkilatımızdaki, çoğunlarımızdaki, davadaki muhibitlerimizdeki güçlü qo'llashi bilan biz ilgari ahire 2009 yılının ahirida 2009 yılının ahirida, 2010 yılının ahirida biz Münchenga yig'ilib, şu 10 necha davlatdan yig'ilib, Yevropa qit'asidan va Amerika qit'asidan qarindoshlar kelib, bu yerda tunji qitimliq Yevropadagi yoshlarningki Sharq Turkiston yoshlar do'stlik va hamkorlik munbirini qurdik.
Anın kendi muşu munberninki sayısı aslında biz Avrupa'da ilgili ahir kurup bir qancha tillik faaliyetlerimizni yapadık. Onun içinde en tilga ilişki erzidigan faaliyetninki birisi muşu 2011 yıldaki Gollandiyada ilip birilgan erkinlik lonqusini talashish futbol musobaqasi bo'lib hisoblanadi. Bu musobaqada ozgina kam Yevropadagi shu futbol so'yar yoshlar ve cümleden şu musobaqani qizg'in qo'llab bergan Uyg'ur jamoatchilar bo'lib, 1000 ga yaqin odam qatnashgan. Shu vaqtlardagi Yevropa tarixida tunji qitib Uyg'urlarniki eng cho'ng uchrashgan bir faoliyat bo'lgan edi. Şu faaliyetlerden mesela şunun o'xshash faaliyetlerimiz bilan davaga o'zimizniki xizmat berishni davomlashtirib keldik. 2020 yılının başında men turayotgan shaharda Dünya Uyg'ur Qurultayiniki ishxonasi ichildi. Bu ishxonasi ichilgandan keyin bu yerda bu davaniki yanilam Uyg'urlarniki o'ziniki yetaklab etmoqdan iborat bu zurriyat tug'ilgan bo'lg'achqa men o'zimniki Germaniyaniki eng cho'ng shaxsiy doktorxona guruhi bo'lgan shirkat Median guruhidan, yani 200 ga yaqin doktorxonasi bir cho'ng bir doktorxona guruhi. Onun içinde ben bir 40 doktorxonaniki bosh buxgalterlik xizmatini qilayotgan edim. Men bu xizmatimni oqibatda istifa berib, Dünya Uyg'ur Qurultayiniki Berlindagi ishxonasini boshqarishga ve Germaniyadagi ve cümleden Yevropadagi Sharq Turkiston davosiniki yana bir qadam yukselishiga xizmat qilishga chiqdim va bugungacha shu ishni qilib kelyapman. Rahmat. Demek bizim bu mukaddes davayımız bizim her taraftan fidakarlık kılışımızga muhtaç. Bundan keyin nurgun çıkıvatkan yaşlarımız, qarindoshlarimiz fidakarlık kısa deb o'ylaymiz. Hazır muhaciratdagi hammamiz bor kuchimiz bilan shu jonijon güzel vatanimiz Sharq Turkistonning mustaqillik uchun bir ishlarni qilyapmiz. Sizningcha sizning mushunchalar qilgan shu da'vo jarayonidagi ishlaringizda yana nimalarni qilsak bo'ladi, nima yengilliklarni qilishimiz kerak? Agar mushunday bir o'y fikrlaringiz bo'lsa, takliflaringiz bo'lsa, jamoat bilan bir ko'rarmanlar bilan o'rtoqlashgan bo'lsangiz. Köp rahmet, elbette nihayet ig'ir bir vazirlik savol bo'ldi bu. Ig'ir vazirlik savol bo'ldi. Hammamizdek ortaq qiziqadigan bir savol. Shuning uchun men faqat o'zimningki tajribalarimni o'rtoqlashadi deb o'ylayman. Bizningki qilishimizga tegishli bir qancha ishlar bor ekan deb o'yladim masalan o'zimning his qilganlarim. Uning ichidagi birisi shu Sharq Turkiston davosiningki Uyg'ur xalqininki ularninki tatvatgan zulmlarninki shu o'zimiz Uyg'urlar turayotgan davlatlarninki hammasida bir tonilishninki nihoyat cho'ng bir ahamiyati borligini, cho'qim qilish tegishli ishlarning birisi ekanligini his qildim. Chunki bu yerda bunday bir xalqninki borligi bilinmasa, ya'ni bu bir xalqning ismi Uyg'ur degan xalqning ismimi yo bir yeydigan tomoqning ismimi degandek manda nuqtada bu masalaninki hal bo'lishi necha chaqirim juroqliq degan gap bo'ladi endi. Shuning uchun bu yerda biz mayli qanday faoliyatlarni olib boraylik, mayli u shu ijtimoiy taraqqiyotdagi faoliyatlar bo'lsin, yoki universitetlarda qiladigan faoliyatlar bo'lsin, yoki xalq orasidagi har xil madaniyat, san'at faoliyatlari bo'lsin, shu bo'shliqlar bo'ladi ekan, bo'shliqlardan yaxshi foydalanib Uyg'ur degan bir xalqning borligini, bu xalqninki diniy e'tiqodi, bu xalqninki milliy aloyidligi, bu xalqninki örf odati, bu xalqninki siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy masalaları, mush narsalarning hammani shu bo'shliq yetgan, shu bo'shliqlar bo'lsa, shu turayotgan davlatimizda buni yerlik aholilarga va jumladan siyosatchilarga bildirishniki zaruriyati bor ekan degan bu nuqtani his qildim endi. Qildigan ishlarniki cho'ng turjihatdan. Ikkinchi bir narsada mening his qilganim shu albatta ma'vondi xalqqa qartilgan gapchi, endi xalqqa qartilgan gap. Endi bu yerda
xalq bu hukumat davlatni hamda nima siyosat so'raydigan gap bo'lgandan keyin albatta xalq shu siyosatga ta'sir ko'rsatgan gap. Lekin ba'zi davlatlarda xalq siyosatga ta'sir ko'rsatadi, ba'zi davlatlarda xalq siyosat ta'sir ko'rsatmaydi. Masalan, diktator davlatlarda xalq siyosatga ta'sir ko'rsatmaydigan gap. Shuning uchun bu yerda biz avval degandek albatta xalqqa o'zimizning bir yashash haqqi bo'lgan, ashlar o'xshash bir xalq ekanligimizni bildirib, ularniki hissdoshligiga, da'voyimizga bo'lgan ma'naviy hissdoshlikka erishishdan bir vaqt yana ikkinchi cho'ng narsadan shu davlatlarningki siyosiy kun tartiblariga Uyg'ur masalasini singdirishdan iborat bu ishlarni qilishimizningki zo'rligini his qilib yetdim. Chunki bu Sharq Turkiston masalasi qandaqdir Xitoy hamda bizning masalamizni kichik ko'rsatib avorog'ini qaramay, bu 20 milliondan ortiq bir xalqningki yashash meselesi, mustaqillik meselesi ve hürlük meselesi. Bu nihayet çoğun mesele. Çünkü Uyghur halkı dünyada nüfus cihettinmi, dünyadaki her halklarga, her devlet ve halklarga ipik qavaqda bu nüfusu cık. Xitoydagi ikinci çoğun millet deb qaralayotgan çoğun bir millet. Bunda bir meseleninki, muşta meseleninki xalqarada özgürlük bir orun tutuşuğa bir Türk oluşumuz gerek. Bu neyse abay degandekidek Xitoyninki bu neyse şu Xitoy devletlerindeki Xitoy o'tirisidagi meselede çoğum o'tirga qo'yiladigan bir meseleге aylanish kerak. Ya'ni şu Xitoy meselesi çünkü devletler Xitoyninki zo'rayishiga, davlat kuchininki kuchayishiga ergishib şu nima Xitoylarniki davlatlar bilan bo'lgan munosabatlari her xil sohada kengayapti. Yani noqulada siyosiy, iqtisodiy sohalarda emas. Mesela Kunz universitetidagi, mesela Kunz institutidagi qurilishi bu madaniyat sohasidagi davlatlarniki madaniyat sohasidami Uyg'ur nima shu Xitoy bilan bo'lgan munosabatlarning cho'nqurlashganligini bir ifodasi. Shuning uchun biz bu yerda Xitoy bilan bo'lgan munosabatlardan keyin davlatlarniki Xitoy bilan munosabatlarniki qancha cho'nqurlashgan sari Uyg'ur meselesini bu yerda har qanday vaqtida mush masalalarning ichidagi sal qarg'ili bo'lmaydigan bir masala qilib bo'lishiga bu yerda turk bo'lishimiz kerak. Buning uchun albatta siyosatchilar nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun mening his qilganim xalqqa ommaviy jihatdan tashviqot ishlash bilan birlikda yana shu siyosatchilarga nuqtaliq holda Xitoy bilan bo'lgan munosabatlardagi hal qilg'uch nuqtalar qaysi, Xitoyniki qanday bir siyaset davlat bo'lganligini, Xitoy bo'lmagan millatlarla emas, balki Xitoyning xalqining o'zigimi qanchalagan javr jafo zulmlarni qilib bu orqali Xitoyniki qanday bir hokimiyat bo'lganligini, bu hokimiyatlarniki ular o'ylagandagidek mundaq barobar turib hamkorlashadigan xalqaroliq bir hamkorlashuvchi bo'lolmaydiganligini burun bosundu, keyin bosundu o davlatlarningki jonajon manfaatiga ziyon keltiradiganligini o'ynoq deyishimiz kerak ekan. Buning uchun abay degandagidek davlatlarningki munosabatlarini yaxshi kuzatib, tahlil qilib, ularga bu davlatlar bilan shu davlatlarningki Xitoylar bilan bo'lgan munosabatidagi hozirdan boshlab shakllangan nachar taraflarini, Xitoylarniki qanday ta'sir singanligini siyosiy jihatdan, Xitoylarniki iqtisodiyotdan qanday ta'sir chiqarganligini, Xitoylarniki madaniyat jihatdan qanday bostirib kelganligini davlatlarga buni o'zimizning misoli orqali, ash davlatlarda bo'layotgan misollar orqali bu davlatlarniki o'zininki manfaatini qo'g'dash, jumladan shuning ichida Uyg'ur manfaatini masalasini o'tirib qo'yishdan iborat shu turklik rolni joriy qildiradi ekanmiz deb o'ylayman. Ko'p rahmat. Sizin şu dava qilish jarayonidagi barliq xizmatlarga, tajribalaringizni muhojiratdagi yoshlarımızga, cho'nglarimizga, barliq Uyg'urlarimizni deydigan bir davoni yengi chiqsa, qanday qilsak deydigan bir taklif fikrlaringiz ham barliq yurak so'zlaringiz bo'lsa, shuni biz bilan o'rtoqlashsangiz programmani oxirlashtirgan bo'lsak. İşte bir savol so'ralganligim uchun cheksiz xush bo'ldim haqiqatan. Albatta men bilan tengtush yoki mendan kichik bo'lgan yosh qarindoshlarımizga ta'lim bergidek, dars bergidek bir inson deb o kadar bir cho'ng bir inson deb o'zim undan o'ylamayman. Meniki o'zim bilan tengtush va o'zim kichik qarindoshlarimga deydigan eng muhim so'zim
işençinglarni yo'qotmanglar demoqchi. İşençinglarni yo'qotmanglar. Gerçi biz hozirgi vaqtda xalqimiz butunlay yo'qolib ketishdek bir yo'qolish ketish girdog'iga yuz bergandek mushundoq tarixda ko'rilmagan darajadagi ig'ir bir xavfga uchrayotgan bir millat bo'lsaqmi, lekin ayni zamanda shuning bilan parallel holda Xitoyning boshqa tinchiligi, Xitoyning qiyinchiliklari ashunlar o'zi haddi hisobsiz zo'raymoqda. Dunyoda tugamaydigan naqsh yo'q degandagidek, dunyoda oxirlashmaydigan zulm yo'q. Men shaxsan bu zulmninki biz hayot vaqtimizda inshaalloh oxirlashib Xitoyninki hokimiyatiniki gumron bo'lib bizninki erkinlikka erishganligimizga cheksiz ishonaman. Uni u ishonchimga apagan nurg'unlagan nuqtalar bor. Uning ichidagi eng birinchi nuqta bizning xalqimizning kuchliligi. Bizni Xitoy bisivaq tunigun uynishgun bisivaqan Xitoy emas. Xitoy bizni bisivaqli 100 yil 200 yilga yaqin bo'lib qoldi. Lekin mush jarayonda biz o'zimizningki milliy kimligimizni, o'zimizning dinimizni, o'zimizningki milliy g'ururimizni bugungi yo'qotmay kelgan bir millatmiz. Bizningki albatta qiyinchiliklarimiz cheksiz bo'layotdi va ayni zamanda Xitoyning qiyinchiliklari tarixda misli ko'rilmagan darajaga yetyapti. Xitoyninki o'z ichidagi e'tiqodsizligi, rahimsizligi, shafqatsizligi, adolatsizligi degandek bu masalalarninki hammasi bir hokimiyatninki cho'qim g'ulab tushadiganligining ifodasi. Shuning uchun umidimizni yo'qotmaylik va ayni zamanda abay davotgandagidek o'zimizningki davosig'imizga o'zimiz ega chiqib, navbatdagi yaxshi vaziyatdan foydalanib, yani yaxshi vaziyat degan vaqtimizda Sharq Turkiston davosi allaqachon xalqaralashgan bir nuqtaga bordi. Buningdan keyingisi dard to'kash emas, buningdan keyingisi endi bu masalani hal qilish chorasini o'tirib qo'ydigan bir davr. Buning uchun dadil bo'lishimiz kerak. Buning uchun o'zimizning kelgusini yaxshi sizib beradigan xaritimiz qallamizda bo'lishimiz kerak va buni albatta bizga hamkorlashayotgan, biz bilan birlikda xizmat qilayotgan davlatlarga, biz bilan strategik hamkorlashadigan davlatlarga, xalqlarga va siyosatchilarga buni taqdim qilishimiz kerak va bu orqali Sharq Turkistonningki Xitoyning gumron bo'lganligini, Sharq Turkistonningki mushu rayonninki bexatarligi, asoyishligini va taraqqiyotni saqlab qoladigan bir g'ol kuchi bo'lgan iborat bu nuqtalarni texnik jonlantirib, o'zimizga ishonch berib, hozir qilayotgan ishlarimizni dadillikla oldiga siljishimiz kerak. Yani buni albatta konkret qanday ijro qilamiz? Buni albatta mushundaq xalqaroda uzun yıllarda bu davaniki burunqi yıldızlarga ulangan xalqarada özgü tutub o'rni, vazni va e'tirofi bo'lgan siyosiy tashkilotlarimizga yaqindan hamkorlashish, zich uyushish, uning ichida allaqachon shakllangan shu manbalardan, iqtisodiy manbalar, siyosiy manbalardan yaxshi foydalanib, bu davoyimizni siz bizga o'xshash yoshlarningki olg'a siljadigan eng yaxshi fursatni qo'ldan bermaslikni umid qilaman. Köp rahmet, barlıq yürek sözleriniz, özünüzün hizmetleriniz, hemini biz barlıq görermenler bilen ortaklaşkanlığınız için özünüzge taalluq olan göz qarashlarınız, təklif fikirleriniz, ümitleriniz gibi köp rahmet. Bundan programı yana görüşken nisip kılar inşallah. Sizge köp rahmet bakarım hadi. Allah amanet, rahmet. Allah amanet.